52 10 formulasını işletmemiz. Bu yerda 10 azot, 52 fosfor ve 10 yarım gram bo'ladi. Bu bizga yetadi. Mana solamiz. Yaxshi. 2 tila pomidor teplitsaga 2 tila yoki daraxt 2 tila qanaqa ko'chatlar tez o'ziga keladi. Agar sizda misol uchun pomidor, bodring ko'chatlar. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bu bizani yangi kanalimiz va bu bizani yangi kanalimizdagi birinchi video. Biz bu kanalı yaxshi niyatlar bilan Ildiz deb nomladik va birinchi videoni Ildiz haqida gaplashishga qaror qildik. To'g'ri aytganda Ildizni o'stiradigan eng zo'r vosita haqida sizlar bilan gaplashamiz. Bu vositani pasti hamma agronomlar ishlatadi. Juda kuchli vosita, arzon va sifatli. Biz hali sizlar bilan narx-navo, qanaqa qilib tayinlash hammasini gaplashamiz. Do'stlar, azgincha odam soni ko'paygandan keyin biz albatta o'zimizni tanishtiramiz. Hozir nima deyishim mumkin? Bizning o'zi asosiy kanalimiz bor. Cvetochnik kiraydigan, kim kirmagan bo'lsa, kiringlar, ko'ringlar, bizning ishlar bilan tanishinglar. Va do'stlar, bizani yoda obunachilarimiz eng hurmat qiladigan tomoni, biz hamma narsani rostro'y gapiramiz, hech bo'lmasa sir saqlamaymiz va har doim rezultatni ko'rsatamiz. Misol uchun bugun to'g'ri bergan bo'lsak, bir haftadan keyin albatta foydasini ko'rsatamiz. Va xudo xolisa bu kanalda ham xuddi shunaqa ishlash niyatimiz bor, faqat o'zbek tilida, chunki bizani juda ko'plar so'rashgan, o'zbek tilida ham video qiling. Va do'stlar, sizlardan bitta iltimos, obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentariya yozinglar. Bu bizani kanalimiz rivoji uchun juda muhim. Bo'lmasam biz boshladik. Kelinglar, birinchi bo'lib bugun ishlatadigan ozuqalarimiz haqida gaplashsak, ildiz o'stirish uchun eng zo'r ozuqa bu qanaqadir fosforga boy ozuqani ichiga yintarni kislotani qo'shish. Yintarni kislotani bitta asosiy maqsadi ildiz o'sishini rivojlantirishini qo'zg'atish, stimulyatsiya rosta deydi o'rischasiga. Lekin bu ishlashi uchun biz obvizatni yintarni kislotani qanaqadir fosfor bor ozuqani ichiga qo'shishimiz kerak. Bilasizlar, fosfor bu ildiz uchun asosiy javobgar. Biz bu yerda 10 52 10 13 40 13 yoki mana fosfat kaliy ishlatsak bo'ladi. Yoki bunaqa ozuqalar bo'lmasa 3 18 3 20 3 11 38 ham ishlatsa bo'ladi. Lekin ularni ishlatgan ancha foydaliroq. Do'stlar, agar sizlar bu sonlar bu ozuqalar nima kerakligini tushunmayotgan bo'lsangiz, biz hali hamma ozuqalar haqida addin-addinni gaplashamiz. O'shaning uchun hech xavotir olmanglar. Agar qanchaga qancha qo'shilishini gapiradigan bo'lsak, kompleksni udobrenyalar 13 40 13 mana fosfatkali 10 52 10 li har doim 10 litrga 20 gram qo'shiladi. Gul uje kattaroq bo'lganda, o'simliklarimiz kattaroq bo'lganda, yintarni kislotasi bo'lsa 4 5 gram. Men sizlarga bitta zo'r maslahat beraman, har doim 13 40 13 ga yintarni kislotasini qo'shib ishlatinglar. 13 40 13 ham topish oson, yintarni kislotasini ham topish oson. Misol uchun 13 40 13 вообще o'zi kompleksni udobrenyi deydi bularni. Hozir bizani bozorimizda 30 40 ming atrofida 1 kilosi internet kislotasi narxi 10 ming, 7 ming, 10 ming shunaqa atrofida. Hozir men sizlarga qanaqa qilib tayyorlashni hammasini ko'rsataman. Biz bugun 200 litrli bochkada tayyorlaymiz. Mana suvlarni to'ldirib qo'ydik. Sizlar bo'lsa albatta o'zingizga mosin tayyorlaysizlar. 1 litrmi, 10 litrmi o'zingizga qaraylar. Va mana endi hozir biz tayyorlashni ko'rsatamiz. Biz bugun 10 52 10 formulasini ishlatamiz. Bu yerda 10 azot, 52 fosfor va 10 kaliy. Bu bizda Atlantika salukat. Menga bu ozuqa juda yoqadi. Asosan gul ochiltirish uchun bu juda zo'r ozuqa. Mana biz solamiz 200 litrga bizda 400 gram bo'lishi kerak. Azgincha kam, azgincha ko'p bo'lsa buni hech yomon joyi yo'q. Mana bizda uje 400 gram bo'yapti. Azgincha o'tib ketdi, uni hech yomon tomoni yo'q. 413 bo'ldi. Endi biz buni chelaga solamiz va albatta yaxshilab aralashtiramiz. Sovuq suv, issiq suvning ahamiyati yo'q. Hozirgi zamonning kompleksni udobrenlari hammasida yaxshi aralashadi. I buni mana chelakni ichiga solamiz va yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Mana qilib. Endi hozir biz yintarni kislotasi tayinlaymiz. Yintarni kislota bizga 10 litrga 2 5 gram tayyorlasanglar yetadi. Bizda bu 50 gramli, bizda 200 litrga 2,5 gram bo'ladi. Bu bizga yetadi. Mana solamiz, yaxshilab aralashtiramiz. Azgincha kutsak, bu tezroq aralashib ketadi. Endi do'stlar, sizlarda savol tug'iladi, nimaga o'zi buni ishlatsa bo'ladi bu ozuqani? Misol uchun sizlar pikirovka qildinglar yoki pomidorni dalaga ekdinglar, pomidorni teplitsaga ekdinglar yoki daraxt ekdinglar,
qanaqadir kust ekdinglar yoki uyda o'zingizlarni gullaringizni boshqa garshokka ekdinglar, sразу ekkandan keyin bu ozuqani bersanglar, ildiz juda tez rivojlanadi, juda tez oq ildizlar chiqishni boshlaydi. Bitta so'z bilan aytganda do'stlar, nimadir qatqadir ekkaningizda shu dorini sразу bersanglar, shu ozuqani bersanglar, sizlarda ildiz rivojlanishi juda zo'r bo'ladi. Buni endi yaxshilab aralashtirib yoramiz, keyin 200 litrli bochkamizga solamiz. Va oxiri do'stlar, bizga qanaqa berishimizni men sizlarga hozir ko'rsataman. Mana endi yintarni kislotamizni ham shu bochkaga soldik, yaxshilab aralashtiramiz. Undan oldin sizlar ko'rdinglar, biz shu bochkaga 10, 52, 10 ni ham tayyorlab soldik. Bu ikkalovini birga tayyorlaymiz va yaxshilab aralashtirib yoramiz. Do'stlar, sizlar tushunishingiz uchun yana bir marta 10 litrga 15-20 gram kompleksni udobrenie 10, 52, 10 yoki shunga o'xshagan oziqa va 2-5 gram yintarna kislota. Yintarna kislota sapal ko'payib ketsa xushbola qilmaydi, uni unaqa zarari bo'lmaydi. Hozir men sizlarga endi qanaqa qilib berishni ko'rsataman. Biz shu lek orqali beramiz. Bu ko'chatlarni biz pikirovka qildik va har doim pikirovkadan keyin biz shu oziqani beramiz. İldiz sistemasi bizda juda tez rivojlanadi. Ko'chatlar tez o'ziga keladi. Agar sizda masalan pomidor, bodring ko'chatlari bo'lsa, ekkan bo'lsangiz teplitsaga 1 litr, yarim litr bitta ko'chat tegiga sepasizlar. Daraxtlar bo'lsa 2 litr bersa bo'ladi, 3 litr bersa bo'ladi, ya'ni daraxt kattaligiga qarab. Do'stlar, mana shunaqa video qildik. Bizani birinchi videoyimiz, xatolar bo'lsa uzr, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.